Assalomu alaykum. Kasal bo'lgan insonning eng katta xatosi nima bilasizmi? U asabiylashish. Hayotdagi har bir vaziyatda asabiylashish. Chunki har qanday kasallikning ildizi, sababi ruhiyat bilan bog'liq bo'ladi. Tana esa bir kunda kasal bo'lib qolmaydi. Avval insonning ruhi charchaydi, avval qalb og'riydi, avval inson qattiq qo'rqadi yoki xavotirga tushadi yoki judayam qattiq xafa bo'ladi. Shundan keyin tanada o'zgarish boshlanadi. Agar siz kasal bo'lgan bo'lsangiz, o'ylab ko'ring. Kasal bo'lishingizdan oldin hayotingizda nima bo'lgan edi? Qattiq qo'rqqanmisiz? Uzoq davom etgan xavotir bor edimi hayotingizda? Ichga yutilgan alam, adolatsizlik hissimi? Ko'z yoshlaringizni ichingizda saqlaganmisiz? Qaysi holat sizda bo'lgan? Tana hech qachon sababsiz kasal bo'lmaydi. U signal beradi. Lekin biz nima qilamiz? Sababni emas, kasallikni o'zini davolaymiz. Ya'ni ruhiyatimizni emas, faqatgina tashqi o'sha kasallik belgilarini to'xtatmoqchi bo'lamiz. Eng katta haqiqat shuki, xotirjam inson o'zidan o'zi kasal bo'lib qolmaydi. Chunki uning asab tizimi tinch bo'ladi. Immunitet esa bosim ostida bo'lmaydi va tana esa xavf rejimida yashamaydi. Asabiy inson esa doimiy stressda yashaydi. Hozir men sizga bir misol keltirib o'tmoqchiman. Bundan bir necha yil oldin eslasangiz, hamma joyda o'sha koronavirusdan hammada juda ham kuchli xavotir uyg'ongan edi. Hamma qo'rquvda, hamma xavotirda edi. Va bunday kuchli qo'rquv, xavotir ko'pchilikda bo'lgan edi. Va mana shunday kuchli xavotir hissi, qo'rquv hissi, ya'ni o'lim qo'rquvi, voy men o'lib qolsamchi degan mana shunday o'lim qo'rquvi ko'pchilikda bo'lgan edi. Aynan mana shunday judayam kuchli ko'pchilikda davom etgan o'lim qo'rquvi ko'pchilik insonni nevroz bo'lib qolishiga sabab bo'ldi. Hozirgi kunda judayam ko'pchilik insonlar nevrozga chalingan va ko'pchilik insonlar aslida tushunmaydi nima uchun tanasida nevroz borligini. Aynan o'sha paytda inson demak juda ham kuchli qo'rqqanda ta'sirlangan paytida demak nima bo'lgan edi? Bunda insonlarning organizmi xavf rejimida yashashni boshlagan edi. Ya'ni xavf rejimida qachonki inson qo'rquvda, ya'ni yashashni boshlasa, mana shunda avtomatik ravishda ko'pchilikda nevroz paydo bo'ladi yoki shunga o'xshagan kasalliklar paydo bo'ladi. Demak, asabiy inson doim stressda yashaydi. Stress esa nima qiladi? Kortizolni ko'paytiradi, immunitetni pasaytiradi, yallig'lanishni kuchaytiradi. Endi tasavvur qiling. Siz avval qo'rqdingiz, keyin xavotirga tushdingiz yoki juda ham qattiq xafa bo'ldingiz. Tana esa shu bosimni ko'tarib yurishga majbur bo'ldi. Va bir kuni kelib u yetar deydi, bilasizmi? Kasallik demak insonni tanasida mana shunday holatdan keyin paydo bo'ladi. Siz esa buni tushunmaysiz va asabiylashasiz. Nega men, nega tuzalmayapman? Bu juda yomonmi? Va shu payt ruhiy zo'riqish yanada kuchayadi. Natijada nima bo'ladi? Har qanday kasallik yanada kuchayadi. Chunki tanadagi ildiz, ruhiy zo'riqish hali ham joyida. Shuning uchun ham faqatgina dorilarni qabul qilib yurish yetarli bo'lmaydi. Agarda ruhiyat o'zgarmasa, ichki holat o'zgarmasa, bosim kamaymasa, asab tizimi tinchlanmasa, to'liq sog'ayishi qiyinlashadi.
va shuning uchun ham ko'pchilik insonlar yillar davomida o'sha tanasidagi kasallikdan aziyat chekib yashashadi. Demak, doridan oldin yoki dorilar bilan birga ruhiyat bilan ham ishlash shart. Demak, har safar asabiylashganingizda siz tanangizga zarar berayotgan bo'lasiz. Har safar xafa bo'lib yurganingizda, demak, tanangizdagi har qanday kasallik yanada ortib boradi. Har safar qo'rquvda yashaganingizda immunitetingizni zaiflashtirgan bo'lasiz. Demak, eng birinchi navbatda kasallikni o'zi bilan emas, o'zingizni ruhiy holatingiz bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. Hozir sizga bir savol bermoqchiman. Siz o'z ruhiyatingizni davolamasdan turib, tanangizdagi kasallikdan to'liq xalos bo'lishni kutyapsizmi? Albattaki, hozir siz menimcha anglab yetdingiz, faqatgina o'sha kasallikni o'zi bilan kurashishdan deyarli hech qanday naf yo'q. Agar siz ham tez kasal bo'lib qolsangiz, dorilar sizga doim vaqtincha yordam bersa va siz albattaki tanangizdagi kasalliklardan xalos bo'lishni xohlasangiz, marhamat, 10 kunlik shifo kursiga qo'shilishingiz mumkin va siz ushbu kurs davomida organizmni stress rejimidan chiqarish yo'lini o'rganib olasiz. Ya'ni organizmni stress rejimidan chiqarish ustida ishlashni o'rganasiz. Va ruhiyat o'zgarsa, sizni tanangizdagi kasalliklar ham albatta shifolanishi boshlaydi. Agar siz shifo kursiga qatnashishni xohlasangiz, marhamat, pastda berilgan ma'lumotlar orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin.